Assalomu alaykum. Sizlar bilan prodyuser, tadbirkor Bunyodbek Rahimboyev. Bugungi mavzumiz aynan siz o'quvchim, ya'ni prodyuser bo'lsangiz, sizga ushbu ma'lumotni taqdim etmoqchiman. Ko'p o'quvchilarimizdan savol kelyapti, aynan prodyuserlarimizdan savol. Birinchi savol, agar siz prodyuser bo'lib kimgadir taklif qilgan bo'lsangiz, ya'ni psixologga taklif qildingizmi, trenermi, coachmi, farq yo'q. Uni onlayn kursini o'stirish uchun, savdosini ochirish uchun taklif qildingizmi? Ve sizga sınav muddat koydu mu? Yok, böyle sınav muddat koyuş kerak emas. Çünkü siz unga işçi bo'lib kirayotganingiz yok. Siz unga hamkorsiz. Tasavvur qiling, siz menga taklif bildirdingiz. Men o'zi siz bo'lsangiz ham, bo'lmasangiz ham oyiga misol uchun 100 million yoki 10 million topyapman. 10 million so'm. Aynan siz menga hamkor bo'lsangiz, siz orqali menga 5 million so'm kelsa, demak nima bo'ladi? 15 million topaman, doğru mu? Vot, aynan siz menga hamkorlik qilmasangiz, shu tunda ketaman. Demoqchimanki, sizni hamkorlik qilishingiz bu yerda qanaq qilib menga jalb qilib berasiz, marketing o'stirishmi, strategiya qo'llaysizmi yoki ko'p investitsiya qilasizmi, menga farqi yo'q. Prosta menga qo'shimcha daromad ta'minlab berasiz xolos. Xuddiki bu tasavvur qiling, sizda men misol men mana meni magazinim bor, misol uchun. Sizga tushunarli qilib tushuntiradigan bo'lsam, magazinim bor va magazinimni boshqa shaharda bir filialni ochdim va filialni boshqarish uchun hamkor kerak, ishonch to'g'rimi? Va shu hamkorga magazin ochib berdim va filialni ochdim. Filialga mahsulot men ta'minlayman, ya'ni trener bo'lib men kurslarni ta'minlayman, misol uchun kurs ma'lumot, video ma'lumotlarni ta'minlab beraman. Vot imonni nima qiladi? Filial esa marketingi, sotuvi, ishchilarni kadrlarini qo'yishi, ishchilarni oylik maoshi berishi, keyin undan tashqari mestani ijarasi, hamma-hammasi o'zi qoplaydi, to'g'rimi? Vot xuddi shunaqa ro. Shunday narsa. Prosta men ta'minlayman shu sohani yasab bo'yicha videolar bilan ta'minlayman, kontent, ma'lumotlar bilan ta'minlayman. Bu esa siz u yerda, ya'ni prodyuser bo'lib shulardan foydalangan holatda ishchilaringizga oylik berasiz, ishchingiz bo'lsa, o'zingiz ishlasangiz, o'zingiz va reklamaga pul kiritasiz, marketingini, SMMni qo'llaysiz, to'g'rimi? Vot aynan, lekin siz u yerda ishlab sinov muddat o'tishga majbur emassiz, chunki siz bu yerda ko'p mehnat qilasiz va shuning evaziga daromad qilasiz. U siz chunki agar siz bu yerga prodyuser bo'lib ishchi bo'lib kirayotgan bo'lsangiz, shuni bilingki, unda sinov muddat o'tishingiz mumkin. Agar siz ishchi bo'lmoqchi emas, 50 yillik yoki 60 40 yoki 70 kodda ishlamoqchi bo'lsangiz, unda bemalol. Siz unga ishchi sinovida o'tirishga majbur emassiz va bemalol otkaz qiling, chunki boshqa psixologlar bor. U siz bilan ishlamadi, demak boshqa ishladimi? Demak boshqasi o'sadi degan tabiiy hol. Chunki unda prodyuser yo'q, siz aynan prodyuser bo'lib boshqa psixolog bilan ishlayapsizmi? Trener bilanmi? Demak u o'sadi. Inshaalloh, shuning uchun bunda hech qachon urush tushirmang va siz kimgadir sinov muddati o'tishga yoki kimni ishingiz ko'rsatib berishga majbur emassiz. Chunki unga qanaqa daromad keltirmang, asosiy daromad manbayi bilan ta'minlaysiz, to'g'rimi? Shu. Ikkinchidan SMMchi admin bu prodyuser degani emas. Prodyuser bilan SMMchi adminning farqi bor. Prodyuser onlayn kurslar real savdosini oshiradi, o'stiradi. Marketing orqali, uning ichida SMM ham kirib ketadi, sotuv bo'limi, je proyekt loyihasini yuritadi. SMMchi nima qiladi? SMM ijtimoiy tarmoqni yuritish orqali prosta xizmat ko'rsatish evaziga oylikini oladi yoki shuni xizmat narxini oladi, bo'ldi. Savdosi oshadi, mashhur yo'q, ahamiyatimga ahamiyat bermaydi. U prosta mijozlarni kommunikatsiya o'rnatib beradi va mijozlar podpischik jalb qilib beradi. Agar siz psixolog desangiz, shunaqa qilgan bo'lsa yoki adminingiz prosta kanal yuritib, otkaz qilgan bo'lsangiz, u SMMchi yoki adminning ishidir, lekin prodyuserniki unaqa emas. Prodyuser o'zi ochadi noldan, o'zi yuritadi, o'zi rivojlantiradi va o'zi reklama pul kiritadi, o'zi sotadi, savdoni oshiradi, sizga keyin qo'shilib shu kelishuvingizdagi summani beradi. Aynan sizni kanalingiz yuritish orqali yoki ya'ni psixologni yoki trenerni kanal yuritish orqali emas, o'zini yo'lda ochib, o'zi yuritib daromad keladi, chunki bu halol ish edi. O'zini, ya'ni sizni topayotgan daromadingiz sherik bo'lmaydi prodyuser. Shuni tushunib oling. Va admin va SMMchi emas prodyuser va uning ichini ham qilmaydi. Undan yaxshiroq ishlarni qiladi albatta. Va shu bilan birgalikda prodyuser kimgadir sinov muddati o'tab bermaydi, chunki siz hamkorsiz, tasavvur qiling. Siz strategiya bir hafta bo'lsa, bir haftada daromadga chiqarishingiz kerak. Kimgadir uchun hisobot topshirish kerak emas, hisobotni o'ziga topshirish. Chunki siz keyingi oyda planingiz bo'yicha keyingi maqsadni yopishingiz uchun hozir 10 millionga maqsad qildingizmi? Keyingi oyda 100 millionga qo'yapsizmi? Uni tahlil qilish uchun u psixolog bilan emas, o'zingiz bilan. O'zga o'zi hisobot topshirib, komandangiz bilan ishlashingiz kerak. Chunki unga aloqasi yo'q. Siz uni savdosini oshirib berasiz. Agar siz uni savdosini oshirib bermasdan boshqa birov bilan ishlasangiz, boshqa psixolog yoki trener bilan, demak, shu psixolog trener zo'r rivojlanadi, narigisi asta-sekin tushib boraveradi. To'g'ri, tushib qolmasligi o'sadi, lekin qaysi jihatdan siz ishlayotganingiz qo'shimcha 2 marotaba ko'proq daromad topadi, 2 marotaba yanada ko'proq mashhur bo'ladi, ya'ni prodyuser bilan ishlagan. Shuning uchun siz kimgadir sinov muddat o'tishga, hisobot topshirishga majbur emassiz. Askas qilsa hech qachon xafa bo'lmang va siz prodyusersiz va inshaalloh rivojlanasiz va sizga talab kuchli. Qo'rqmang, hayajonlanmang.
doimo taklif bildiring va ishdan hamkorlaringiz bilan yetkazgan, lekin sinov muddati o'tishiga u narsa aytdimi, atkaz qiling. Xudo xolasa agar siz o'z rivojlangan paytingizda mana ko'rasiz, o'zingiz taklif o'zlari psixologlar, trenerlar o'zlari taklif bilan sizga chiqishadi. Shaxsan menda shunaqa bo'lgan. Sizga omad tilayman, hurmatli prodyuserlar, ishlaringizga rivoj. Sog' bo'ling.